Shaxsan men 30 kun mobaynida ishlatib yeb ko'rdim, do'stlarim. Результат i olmay gap yo'q o'rtoqlar. Haqiqatdan ham xotiram 100% joyiga qaytyapti, o'rtoqlar. Natijasini 20-kundan bilishni boshlaganman, o'rtoqlar. Eng qizig'i, manda yo'tal holatlari butunlay to'xtagan. Ozgina muzday narsa ichsam ham yo'tal keladi, o'rtoqlar. Bu narsa umuman to'xtadi, do'stlarim. Uchinchi sirini aytaman. Bo'g'imlarda ozgina charchoq, og'riqlar bo'lib qolardi, kechasi oyoqlarim og'rib qolardi. Allohga shukur, bunday holat kuzatilmay qoldi, do'stlarim. Aynan bu narsa nima davoladi desalaring, man sizlarga ko'rsataman, do'stlar. Asalli kundur yelimi, o'rtoqlar, xotirani 100% joyiga keltiradi, o'rtoqlar. Eng qizig'i, bu yangilik mahsulotimiz, do'stlar, birga bir nisbatda tayyorlangan, ummon kundur yelimidan tayyorlangan, do'stlarim. Asali ham original, o'rtoqlar, kafolati, garantiyasi bor, do'stlar. Agar sizga zarurat bo'ladigan bo'lsa, bemalol bog'lanishingiz mumkin, do'stlarim.